Salonlari tiniq bo'lgan Captiva, bir oqtar yurgan narsalarimiz bo'lsa, mana sizlarga 2008-yil, avtomat, 3.2 li motor. Motor gram расход i yo'q, вообще yo'q, yemaydi. General доверенность o'lib qolguncha bo'lgan haligi mashinalardan bu ham. General доверенность вообще muammosi yo'q, xudo xohlasa, kelasizlar, general доверенность qildirib ketaverasizlar. Детский сиденье sigacha bor ekan, u orqa tarafidagi. Hamma yo'q, xudo xohlasa, joy joyi turibdi. Narxini сразу boshida aytaman, bilasizlar, qadrdonlar. Bitta laykni bosib yuborasizlar. Narxi 5850 dollar oxiri bo'lishi ekan. Menimcha, narxi ham qimmat emas. Пробег larni ko'raylikmi? Yurganmikan, yurganmikan? 482 ming ekan. Bu mashina ham yurgan mashinalardan ekan, yurmagan ekan. Bitta joyda to'xtab qolmagan ekan, faqat yugurib yurgan mashina ekan. Propandanmi? Propan? 61 talik? 48 talik. Tagiga qo'yilgan u ham, ha? U bilan qancha yuryapti ekan? 200? 400? Серьезно? Shu 48 talik propanga, iye, вообще super bu, ha? Xo'p, rangi стальной, holati yaxshi. Bitta по круг ga hozir съёмка qilib qo'yaman. Hali rasmlarni so'rashadi ko'pchilik, shuning uchun rasm so'ramasinlar deb uzoqroqdan mana bunday qilib turib по круг ga bitta съёмка qilib qo'yamiz. Motorlarida xudo xohlasa вообще ishi yo'q ekan. Краска si освежить bo'lgan ekan. Ichilarini ko'rdim, almashgan joyi yo'q ekan lekin стойка, haligi tom, pom, ko't yoki морда lari almashib ketadimi boshqa mashinalarda. O'shunaqangi emas ekan. Xudo xohlasa ancha yaxshi. Propanlari ham bor ekan, o'zlarini oldin endi eshitdik. Xo'p, general avansi chiqadi, dokumentdan вообще muammosi yo'q. Turgan adreslari Buvayda Beshterada turibdi. Ген доверенность ni xudo xohlasa xohlaganlarcha qilib beriladi ekan. Siz sotganingizdan keyin ham qilib beraman, javob deb yuborishyapti. Hamma yo'q joy joyi turibdi xudo xohlasa. Narxi 5850, bitta bosib oladigan joyi, qadrdon. Telefon qilasiz, kelasiz, ko'rasiz. Ma'qul kelsa, ikkisida ham bo'lar ekan. Ammo канточка lari ham hamma yo'q joy joyida bo'lib turibdi. Menimcha, holati yaxshi. Tepasiga alkantara qilib, bularni o'rab qo'yishibdi. Lyuklari ham ishladimikan, ishlamadimikan? Ochyapmadingizmi? Ishlaydimi? Xudo xohlasa. Kelasizlar, ko'rasizlar, qadrdonlar, bosinglar bo'lmasa bitta layk, подписка sizlardan.